Oyijonlar, mana ko'ryapsizlarmi qorinni balandligini? Xuddi oyisi bir 22 haftalik bolasi borga o'xshaydi qornidan, lekin biza 30 haftalikmiz. O'zingiz ham ozgina bo'lsa ham xavotir olyapmidingiz, qornim kichikroq deb? Ko'pchilik qorningiz kichkinayu, 7 oylikka o'xshamaydiyu deb aytadi. Birovlarni gapiga umuman quloq solmang, bu madaniyatsizlikka kiradi. Oyijonlar, birovni qornini gapirmanglar umuman. Sizlar hozir homiladorimni tekshiryapmanda, ishonasizlarmi, bola mana bu yerda ham anaqa матка lari, bu yoqda ham матка lari, shunaqa katta joyda матка larida. Qizligingizda o'zi umuman qorningiz bo'lmagan, to'g'rimi? Tekis bo'lgan. O'shaning uchun ham kichkina. Оказывается, bolajonisi 28 haftalik bo'lishi kerak, lekin biza 30 hafta chiqyapmiz. Oyisi ham shokdalar. Zo'r, xavotir olmang. Har doim ham emas, lekin ba'zan mana shunaqa qorni kichkina bo'lsa, hammasi norma bo'ladi. Qorin kichkinalikdan baribir ehtiyot bo'lish kerak.